Barchangizga assalomu alaykum. Bugungi kunda musulmonlarni haqorat qilib, ularga qarshi chiqayotgan Fransiya prezidenti Emmanuel Macron prezidentlik lavozimiga qanday yetib kelgan va uning tarixda qilgan ishlari haqida bugungi videoda gapirib bermoqchimiz. Qani tayyor bo'lsangiz, boshladik. Fransiya Respublikasining eng yosh prezidenti bo'lgan Emmanuel Macron 1977-yilning 21-dekabr kuni Fransiyaning Amen shahrida shifokorlar oilasida dunyoga keladi. Oilada katta farzand bo'lgan Emmanuelning bir ukasi va bir singlisi bor. Macron maktabda o'qib yurgan paytlarida o'zining o'qituvchisi Brigitte Tronio bilan ishqiy munosabatlarda bo'lib yurgan. Uning o'qituvchisining oilasi bo'la turib, o'z o'quvchisi bilan behayo ishlar qilib yurgan. Keyinchalik esa Macron o'z o'qituvchisi bilan turmush qurgan va hozirda ham u bilan birga yashab kelmoqda. Maktab o'qituvchisi Emmanuel Macron bilan turmush qurgandan so'ng, u Brigitte Macron sifatida omma oldida ko'rinish bera boshlaydi. Ba'zi tahlilchilar Macronning muvaffaqiyatlari aynan shu ayol tufayli ekanligini ta'kidlab kelishadi. Sababi Brigitte Emmanuel bilan turmush qurmasdan oldin yuqori davlat lavozimlarida ishlab yurgan va Macronga yaqindan yordam berib kelgan. Fransiya prezidenti musulmonlarga qilgan haqoratlaridan tashqari, siyosiy faoliyati davomida Macron muhokamaga sabab bo'luvchi bir qator fikrlarni aytib o'tgan. Quyida ularning eng muhokamaga sabab bo'lganlarini keltirib o'tamiz. 2014-yil 17-sentyabr kuni gaz zavodidagi ishchilarni savodsiz deb haqorat qilgan. O'sha paytda keng muhokamaga sabab bo'lgan bu gapi uchun keyinchalik u hammadan uzr so'ragan. Macron iqtisodiyot vaziri sifatida faoliyat yuritgan paytida Lunil kompaniyasidagi ish tashlovchilarga qarata shunday degan edi: "Siz meni futbolkalaringiz bilan qo'rqita olmaysiz. Kostyum sotib olib ishlash kerak." Fransiya prezidenti o'z xalqi haqida 2017-yil 4-fevralda "Hech qanday fransuz madaniyati yo'q. Fransiya madaniyati bor, ammo u xilma-xildir" degandi. Shunga o'xshash fikrni Londonda ham takrorlab, haqiqiy fransuz san'ati hech qachon bo'lmagan va bo'lmaydi ham deb ta'kidlab o'tgan. Bundan tashqari, Macron afrikaliklar haqida ham yomon fikrlar gapirib o'tgan. 2017-yil 11-iyulda G20 sammitida Afrika haqida aytgan gaplari fransuz matbuotini muhokamalariga sabab bo'ldi. O'shanda u sammit qatnashchilariga qarata: "Afrikadagi tug'ilishlar soniga qarang. Milliardlab yevro sarflasangiz ham u yerni tartibga sola olmaysiz" degan edi. Emmanuel Macronning siyosat olamiga kirib kelishi. 2002-yilda boshqaruv milliy maktabiga o'qishga kiradi. 2004-yilda u yerni tamomlab, faoliyatini moliya inspektori yordamchisi vazifasidan boshlaydi. 2005-yilda inspektor lavozimiga ko'tariladi. 2008-yilgacha inspektor lavozimida ishlagan Macron bundan buyog'iga Rothschildlar bankida ishlay boshlaydi. 2012-yilda bank boshqaruvchisi lavozimigacha ko'tariladi. Siyosat olamiga esa Fransua Olland prezidentligi paytida qadam qo'ygan edi. Emmanuel Macron 2017-yil may oyida bo'lib o'tgan saylovlarda mutlaq g'alaba qozonib, Fransiya Respublikasining navbatdagi prezidenti etib saylanadi. Bu bilan u Fransiya Respublikasining tarixidagi eng yosh prezident bo'ldi. Fransiya Respublikasida prezidentlik saylovlari har 5 yilda o'tkaziladi. Bir shaxs ketma-ket 2 muddatdan ortiq saylanishi mumkin emas. Navbatdagi saylovlar 2022-yil may oyida o'tkaziladi. Bu safar ham Macron g'alaba qozonadimi yoki yo'qmi, buni vaqt ko'rsatadi. Qadrli do'stlar, shuning bilan bugungi dasturimiz ham o'z nihoyasiga yetdi. Video yoqqan bo'lsa like bosing, kanalimizga obuna bo'ling.